Сәлам, минем кояшларым! 118 бит китап миңа өйрәнергә кирәк, укырга кирәк. Минем энергия һәм фокус кирәк. Һәм бүген мин бу продуктны сезгә күрсәтәм. Бу H витамин. Беренчесе комплекс B витамин, B витамины 8 сәгатьтә ул сезнең организмда чыгара. Һәм монда память плюс дигән әйбер, ул гинка белованнан килә, һәм монда энергия плюс фокус дигәне бар. Ансы радиоладан килә. Радиола бик яхшы әйбер. Витамин В спирулинадан килә. Шуңа күрә бүген мин Nutrilite продукциясен үземә кабатланам, алам. Бу минем укыган әйберләргә миңа һәм энергия, фокус кирәк булса, бу витаминнарны эчәм. Бик тә сезгә ярдәм итәчәк. Кәефле көннәр!